Toshkentdan Rossiyaga, Rossiyadan Toshkentga mana reyslarim chiqib ketmoqda. O'tovlar kimdan ketmoqda? Ekrandagi raqamlarga joy biroq yo'q. Mana aka xonimlar ketdilar. Sağ olayla salomat bo'linglar. Mana ichi to'la havoda. Frontda bo'sh joy yo'q. Avtobusimiz onni. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy biroq qilaveramiz. Yetib borish vaqtlarini, ma'lumotlarini, narxlarini ekrandagi raqam orqali bilib olsak bo'ladi. Ismim Jobirman, sog' bo'ling, salomat bo'ling.